Shohjahon deyapti. Jim o'tirib pisib o'tirish kerak-ku uyda. Shohjahon kibr otidan tushib turib, qo'l berish kerak. Mana shu kibrni orqasidan butun xalqni uje nazaridan qolmagan bo'lsa agar. O'z otasini sudga berib turib, otasini norozi qilib, mana qarorlarini oldim, sudni hal qiluv qarorlarini olganman men. O'limda turib o'sha hal qiluv qarori. 3 ta x bilan belgilangan sud qarorlarini oldim men. Qo'limda turibdi. Telegram kanalimda bu narsani muhokamaga qo'yaman baribir. Ashi bola mehriga zor bo'lganida bitta odamni dada degisi kelyapti. Bu sizni o'sha paytlarda qoralab chiqib turgan qora kuchlarga mana shu buni siz bizdan yaxshi bilasiz. Sizga aql o'rgatishga bizga bas. Lekin Shohjahon Jo'rayevni tarafini olib chiqaman degan ma'noda siz 3 ta tirrancha bitta buyuk insonni jamoatchilikka muhokamaga qo'yib qadrsizlantirishyapti. Sizda bo'lsa shayton alahillana. Nimaga shayton bo'lgan? O'sha kibrni orqasidan shayton bo'lib ketgan. Sen meni akamsan yo'q, men sen meni ukamsan. Mayli, sen meni otamni o'g'li bo'lmagan taqdirda ota degin kelyaptimi meni otamni? Otam bo'lib qolsin deb turib, bu masalani oilaviy masala, bu masalaga aralashishlaring umuman noto'g'ri. Bu masala oilaviy masala emas, balki ommaviy masala hisoblanadi. Men bu temani o'sha kuni chiqargan videolarimdan keyin ko'mmoqchi bo'ldim. Lekin blogerlarga ko'plab toshlar otilishni boshladi. Aynan juda hurmati bizni oldimizda hurmati yuksak darajada bo'lgan Abror Muxtor Ali bor. Biz uni ustozlikka hurmat qilardik. Hozir ham hurmat qilamiz. Endi ustozimiz nima sababdan bir tomonlama bu masalani ko'ryapti, men hayron bo'lyapman. O'ziga kerak bo'lsa, kalish oyog'iga sig'adi-yu, kerak bas bo'lsa, kalish kichkina tuyuladi degan ma'noda video qilgan. Aynan ayrim holatda blogerlar degan bir jumlani ishlatib qo'ydi. Shuning uchun Abror Muxtor Aliga men aytib qo'ymoqchiman. Domla ustoz, sizni hurmatingiz blogerlarda oldida juda yuksak hisoblanadi. Lekin bu masalani oilaviy masala, bu masalaga aralashishlaring umuman noto'g'ri deyapsiz siz. Xo'p. Birinchidan hurmatli Abror aka, bu masala oilaviy masala emas, balki ommaviy masala hisoblanadi. Nimaga unaqa deyapsizlar desalaring, oilaviy masala bo'lgan taqdirda agarda bu masala ommaga chiqmagan bo'lardi. Bu bir. Ikkinchidan ana shu nima Shohjahon Jo'rayev bo'ladimi, Zohir Shoh Jo'rayev bo'ladimi, mana shu masalani ommaga chiqishdan oldin hal qilgan bo'lardi. Ommaga chiqishdan oldin, ommada muhokama bo'lishidan oldin bu masala yechilgan bo'lardi. Ikkita qo'lni berilardi, quchoqlashib turib, "Sen meni akamsan yo'q, men sen meni ukamsan. Mayli, sen meni otamni o'g'li bo'lmagan taqdiringda ham sen ota degin kelyaptimi meni otamni? Otam bo'lib qolsin" deb turib, shu narsaga nuqta qo'yilsa bo'lardi. Lekin bular bu narsaga nuqta qo'ygani yo'q. Nima bo'lgan taqdirda ham, qanaqa bo'lgan taqdirda ham, lekin Botir Qodirovni har bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bilib turibdi, i takje biladi. Botir Shirali akani o'g'liligini hamma biladi, yuragida his qiladi bu narsani. Endi Abror Muxtor Aliga keladigan bo'lsak, sanlar oilaviy masalalarni ko'tarib chiqishyapsan deb turib, Muhammad Rasulga atvet tiqilyapti. Lekin men aynan Abror akaga aytmoqchimanki, domla birlalashib yelkama-yelka chet eldagi qora kuchlarga qarshi, O'zbekistonga axborot xurujlari uyushtirib turgan qora kuchlarga qarshi kurashganmiz. Sizdan ko'p narsalarni o'rganib turib,
tarmoqqa chiqqanmiz. Men sizni hurmat qilaman, lekin oilaviy masala deb turib, haqiqiy oilaviy masalaga siz aralashgansiz. Siz Munisani oilasiga aralashgansiz, Munisa Rizayevani. Esingizda bo'lsa. Ana shu oilaviy masala bo'lmasdan mana shu oilaviy masala bo'ladimi? Hurmatli Abror aka. I blogerlarga hayp kerak. Meni ham kuzatuvchilarim bor. Ozmi ko'pmi? Shu uchun menga atvet qilyapti Muhammad Rasul deb turib qora ko'rsatkis kelyapti. Endi men uni tarafini olganim yo'q, o'zi tarafini o'zini olishga aqli yetadi buni. Lekin men aytmoqchimanki, siz o'ziga primoy qaratmasdan blogerlar deb turib gapiryapsiz o'sha joyda. Shu uchun men aytmoqchiman. Abror aka, siz talashib turgan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'zi bilan talashing. Boshqa odamlarni ilmasdan to'g'risida bu qilig'ingiz noto'g'ri deb o'ylayman. Aynan men bitta videoyingizda, asha videoyingizda nimani ko'rdim? Aynan kibr otiga minganingizni ko'rdim. Avvalo yolg'on gapirib turgan bo'lsam yoki menga shuna tuyulib turgan bo'lsa, ming bor uzr so'rayman, lekin kibr otiga minganingizni men ko'rdim, his qildim. Shayton alahillana nimaga shayton bo'lgan? O'sha kibrni orqasidan shayton bo'lib ketgan. Buni siz bizdan yaxshi bilasiz. Sizga aql o'rgatishga bizga bas. Lekin Shohjahon Jo'rayevni tarafini olib chiqaman degan ma'noda siz bir taraflama olib chiqib turib, masalani qaysi tarafga yo'naltirmoqchi bo'lyapsiz, buni o'zingiz bilasiz. Lekin men bu ishingiz yaxshi basligini aytib qo'ymoqchiman. Sababi hammamiz bitta odammiz. Bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerak. Lekin bu sizni o'sha paytlarda qoralab chiqib turgan qora kuchlarga mana shu biz, Muhammad Rasul, Shuhrat Musayev hammamiz billa bo'lib chiqqan edik. Lekin bu qilganingiz bu noto'g'ri deb o'ylayman. Bu 3-chi masala. 4-chi masala Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovni bayonotini ko'rdim men. Bayonotida aytib o'tyapti. 3ta tirrancha bitta buyuk insonni jamoatchilikka muhokamaga qo'yib qadrsizlantirishyapti, deyilyapti. Aslida o'ylab qarasa, bir tarafdan to'g'ri gapiryapti Ozod aka. Sababi shunday inson Sherali aka Jo'rayev taqa insonni muhokamaga qo'yishib bular noto'g'ri ish qilishyapti. Mana shu Ozodbek Nazarbekovni bayonotida yozilgan 3ta tirrancha deyapti. Bu degani 3ta yosh bolalar buyuk insonni muhokamaga qo'yib turib, kimdir har xil yozadi-da u kommentariyalarda. Bu qanaqadir ma'noda to'g'ri gapiryapti. Aslida bu masalalarni mashmashalarni olib chiqib, mashmashalarni tagini o'ylab qarasangiz, mana shu Shohjahon Jo'rayev shu narsalarga agarda osmondan kelib, mana ashulam, dadamni ashulasi deb hali valdir-valdir qilmaganda, mana shu PR-lar, mana shu holatlar chiqib kelmagan bo'lar edi. Lekin bular boshqa yo'l tanlashibdi. Lekin noto'g'ri bo'ldi bu narsa. Sen kimni farzandisan, sen otang kim degan narsalarda bu gapirishni hojati yo'q. Mana misol. Birorta yosh bola yoki birorta bola sen meni dadamsan desa, bo'ldi deyman, sen meni o'g'limsan deyman. Nimaga? Otasi yo'q bo'lsa, ashi bola mehriga zor bo'lganidan bitta odamni dada degisi kelyapti. Otam degan nimasini og'isi kelyapti. Shu uchun men meni o'g'limsan deyman. Bu to'g'ri deb bilaman bu narsani. Lekin o'z otasini sudga berib turib, otasini norozi qilib, mana qarorlarini oldim, sudni hal qiluv qarorlarini olganman men. Qo'limda turibdi o'sha hal qiluv qarori. 3ta x bilan belgilangan sud qarorlarini oldim men. Qo'limda turibdi. Facebookda bu narsani, Telegram kanalimda bu narsani muhokamaga qo'yaman baribir. O'zini otasini rozi qila olmagan odam i otasini boyligini ertaga o'tib ketgan ekan talash bu qay darajada to'g'ri deb o'ylayman. Insof hammaga Alloh o'zi bersin deb qolaman. Bu masalaga nuqta qo'yish kerak-da. Bular kelishish kerak. Aynan Shohjahon
kibr otidan tushib turib, qo'l berish kerak. Mana shu kibrning orqasidan butun xalqni nazaridan qolishi mumkin. Uje nazaridan qolmagan bo'lsa agarda. Hozir bittayu bitta yo'lingiz sizni Shohjahon aka o'sha Botir aka bilan kelishib turib, otasi oilasidan kechirib so'rab turib, qo'l berib ommaga chiqishlaring. Biz bir tomonlama olib chiqyapsan deyapti ayrim odamlar. Bu bir tomonlama bas. Shohjahon Jo'rayev, pajalsta mana. Bizga bas. Любой блогерga intervyuni bersin. Mana biz olib chiqamiz o'sha Shohjahon deyapti. Bir tomonlama jim o'tirib pisib o'tirish kerak yo'q uyida. Qo'rqib nima qilishni bilmasdan.